سلام سیز لندندن بی بی سی ازبک برنامه سن تماشا قلیب سیز بی بی سی انگلیکلر بلند من فیروز رحیمی سوریه مخالفت کشلر تماندن نظارت قلنیاد کن منطقلر جمهور رئیس اسد کشلر تماندن قدق حجومگه آلنماخده روسیه ده مسلمانلرنگ سانه 30 میلیون دن آرت بارر ایکن مقدس رمضان آینه مهاجرلر قنده نشان لماخده خدا بشکر الحمدلله روزه نیم تو ایشمزم بولده خدا صبر بیرده اشلاب درمیز بلشکن ملتلر تشکیلاتینگ امنیتی کنگاشه سوریانینگ شمالی غربی قسم ده ادلیب ده جنگلر دوام اتیادکان نماکمه قلش چون بگون اوچرشد. سوریه ده قانلی ایچگی اروش باشلندگاندن 8 یل اوتکج جمهور رئیس اسد نینگ قشنلره روسیه اوا کچلره تماندن qo'llab quvvatlanmoqda. Ular isyonchi kuchlar tomonidan saqlanayotgan mamlakatning so'nggi katta hududiga qarshi ilgarilamoqda. Bashar Asad kuchlari bomblar va havo hujumlari bilan isyonchilar qo'lida bo'lgan oxirgi viloyatni nishonga olmoqda. O'tgan haftadagi hujumlar natijasida 10 lab kishi qurbon bo'lgan. Bu degani, urush qayta jonlandi. Bu yerdagi harbiy harakatlar va turur dahshatli ravishda tanish va Idlibning 3 million aholisi nochor ahvolda qolmoqda. Kafronbel kasalxonasi nishonga tutilgan mintaqalardan biri. Bemorlar va jarohatlanganlar ochiq havoga chiqishga majburlangan. به نیچه آی دوامده روسیه، اسد حکومت و اونین مخالفلاره و ترکیه آرسه امزالنگن بتم بویرده قنده در تنچلیکنه اوشلب ترگنده. لیکن یارقلر قیده پیدا بولمخته. علی محمد آیلسه بلن کش قرون اخلابیاتکن پاید حجم روی بیرده. قدقروچیلر اول بولالرنین جسدلرنه تابدلر. اولردن فقط 2 yoshli خدیچه ترک قالگن. آتسه علی محمد، opasi G'azal va ukasi Muhammad onasi yonida vafot etgan. 500 000 suriyaliklar o'limiga sabab bo'lgan urushda yana 4 inson hayoti nobud bo'ldi. Xadichaning abubasi bizga o'g'li hech qachon qo'lida qurol olmaganini aytadi. 43 uchoq hujumida butun oilasi o'ldirildi. Faqat bu qizcha qolgan, deydi u. Idlib islomiy ifrotilarning nazorati ostida. Ba'zilari esa Al-Qoida tomonidan ta'sirlangan. Britaniyalik jihodilar ham ular orasida bor. 100 mingdan ortiq odam allaqachon yo'lga tushishgan. Ularning ko'pchiligi Halab va Gotadan qochib chiqishgan. Endi ular uchun hech qanday boshpana yo'q. Shu sabab ular ochiq dalalarda hayot kechirmoqda. Shuningdek, hukumat hujumlari ham davom etmoqda. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kuning boshqa xabarlar. Faryob viloyatida moyin portlashi oqibatida 4 bola jon bergan va boshqa 5 bola qattiq jarohat olgan. Faryob politsiyasiga ko'ra, bolalar o'tgan kuni Davlatobod tumanining Choshangi qishlog'ida mol o'tlatib yurgan bir paytda yo'l chekkasiga o'rnatilgan moyinga duch kelganlar. Yaralanganlar Javuzjon shifoxonasiga olib ketilgan. Rasmiylarga ko'ra, bu moyinlar Taliban tomonidan davlat xavfsizlik kuchlarini nishonga olish maqsadida o'rnatilgan. Amerika va Çin o'rtasida savdo-sotiq muzokaralari bugun qayta boshlanishi kutilmoqda. Bu muzokaralar Amerika 200 milliard dollarlik Çin mahsulotlari uchun tarifalarni 2 barobarga oshirganidan so'ng yo'lga qo'yilmoqda. Pekin shu bilan birga zarur qarshi chora-tadbirlarni ko'rishi kerakligini aytdi, ammo ularning nima bo'lishi aniq emas. O'tgan yili 28 million odam tabiiy ofat, zo'ravonlik va urushlar tufayli uylarini tark etishga majbur bo'lishgan. Mamlakat ichida uy joyini tark etish hollarini kuzatgan markaz hisobotida aytilishicha, tabiatda ob-havoning keskin buzilishi bunday holatlarning asosiy sababi bo'lgan. Kongo, Suriya, Etiopiya, Kamerun va Nigeriyada davom etayotgan fojialar odamlarning joysiz bo'lishlariga hissa qo'shgan.
Rusiyada Ramazon qanday o'tishi haqidagi hikoyamizdan oldin sport xabari bilan tanishtiramiz. Yevropa Ligining yarim finalda Arsenal va Chelsea jamoalari Yevropa Ligining yarim final o'yinlarida raqiblari ustidan g'alaba qozongan. Arsenal futbol jamoasi Valensiyani 4-2 hisobida mag'lub qilgan. Chelsea esa Eintracht Frankfurtga qarshi g'alabani penalti orqali qo'lga kiritgan. Rusiyada ayniqsa Ramazon oyida islom qanchalik kengayib borayotganiga guvoh bo'lish mumkin. Markaziy Osiyo muhojirlarini ham hisobga olsak, Rusiyada musulmonlarning soni 30 milliondan ortiq bo'lishi taxmin qilinmoqda. Xo'sh, Moskvada Ramazon qanday o'tmoqda? BBC xabarnigori Sohiba Hayot tayyorlagan guzorish. Allohu akbar, Allohu akbar. Bu yerga bir paytning o'zida 10 ming kishi joylashadi. Poytaxtda jami 4 ta masjid va 5 milliondan ziyod musulmonlar bor. Ramazon va Qurbon hayiti bayramlarida masjidlarga sig'magan 10 minglab musulmonlar poytaxt ko'chalarini to'ldirib, hayit namozlarini ado etishadi. Ramazonning asosiy marosimlari esa Memorial masjidi hovlisida o'tkaziladi. Moskvada Ramazon chodiri 14 yildan beri tashkillashtiriladi. Unda ishtirok etuvchilar soni yildan yilga ortib bormoqda. Musulmonlar idorasi va diniy ishlar boshqarmasi tashabbusi bilan Moskvada boshlangan bu tadbir mamlakat bo'ylab ommalashdi. 30 kun davomida xalqqa bepul iftorliklar berish Rossiyaning 20 dan ortiq shaharlarida an'anaga aylandi. Moskvadagi Ramazon chodirining har bir kunini bir davlat yoki diasporalar vakillari band qilishib, iftorlik chog'ida madaniy-ma'rifiy tadbirlar o'tkazishadi. O'zbekistonliklar keyingi yillarda bu kabi tadbirlarda faollashib borishyapti. Bu yilgi O'zbekiston kuni Ramazon chodirida 11 may kuniga to'g'ri keladi. Bu yil tashkilotchilarim ko'paydi. Iftor bepul iftordan tashqari madaniy tadbirlar ham bo'ladi. 1000 odam keladi. Bundan ham ko'p bo'lsa kerak 11 may. Ayrim o'zbekistonlik tadbirkorlar esa ro'zador mehnat muhojirlari uchun ehsonlar hamda xizmatlarda imtiyozlar tashkillashtirishmoqda. Ramazon oyida shu o'zbekistonliklarga yengillik sharoiti bo'lmagan shu migrant fuqarolarimizga mushkulini osonlashtirdik. Narx-navolarda Moskvada bilasiz, narxlar qimmat, yengilliklar qilib turamiz. Yurtdoshlarimizga shu mo'min musulmonligi yengillik, shu ro'za-i Ramazon oylarida yanada xursandchilik bo'lish uchun ehson tariqasi Yumex kompaniyasidan ehson tariflarini tushirdik. Shuningdek, Ramazon oyida ko'plab oshxonalarda saharlik va iftorliklar tashkillashtiriladi. Asosan Ramazon paytida odamlar ko'payadi. Asosan iftorlikka og'iz ochishga keladi. Og'iz ochgani mastava, sho'rva, suyuq ovqatlarni ko'proq ketadi. Bu o'lkada sahardan shomgacha bo'lgan o'rtacha vaqt 20 soat. Ro'zador muhojirlar kuniga 12 soat ishlab, tunda 3-4 soat uxlashiga to'g'ri kelyapti. Bu o'zi asli ro'za tutish avvalom bor musulmonlarga farz. Keyin sog'liq uchun foyda. Allohdan sabr so'rab, tilab, ishlab ro'zani tutib turibmiz. Xudoga shukr, alhamdulillah. Ro'zani ham tutib, ishimiz ham bo'libdi. Xudo sabr beribdi, ishlab turibmiz. Hammaga sabr toqat, iroda, sabr tilaymiz. BBC O'zbek xizmatining muxlislari ham Ramazon oyi munosabati bilan bizga o'z videolarini yuborishgan. Bu Olmaniyaning Stuttgart shahridagi masjidlardan birida iftorlik ko'rib turganingizdek, Ramazon oyi, ayniqsa iftor turli ulkan musulmonlarni bir yerga yig'ilishiga sabab bo'lmoqda. Bu tasvirlarda esa shimoliy Sarpol va Taxor viloyatlaridagi masjidlarda ro'zadorlar dasturxon atrofida yig'ilib, taom yeb iftorlik qilayotganlarni ko'rish mumkin va bu esa har kuni iftor payti shunday bo'ladi. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, juma oqshomingiz omon o'tsin.